بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. والأمانة هنا التكاليف الشرعية. الله تعالى أحزاب سورة 72 آية كريمة مرحمة قلاد بز أمانتنا أصمان لرجه yerga, tog'larga taklif qildik. Ular u omonatni ko'tarishlikdan bosh tortdi. Va u omonatdan ular qo'rqdi. U omonatni inson ko'tardi. Inson o'ta zulmkor, o'ta johil, jonzotdir deb Alloh taolo marhamat qiladi. Bu oyat karimadagi omonatdan murod shar'iy taklifotlar. Shar'iy buyruqlar. Biz shariatni osmonlarga ham, yerga ham, tog'larga ham taklif qilganimizda ular ko'tarmadi. Ular ko'tarishdan bosh tortdi. Bu omonatni inson ko'tardi.